ನನಗೆ ಗಸ್ ಗಸ್ ಯಾಕ್ಷನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಜೋಜಾ ಯುಚ್ ಪಾಮಾಲಿ ಹಾಯಿಜ ದಾದಾ ಖಾಮಾಲಿಜ ಸಲಾಮ್ ಸಲಾಮತ್ ಬುಂಗ್ದರ್ ಅದಿಯ ಖಾನ್ ಸಿಂಗೆ ಸಲಾಮತ್ ಬುಲ್ ಉಮ್ರಿಯನ್ ಸಾಖ್ ಬುಸನ್ ಖಾಮಾಲಾರಿಂಗೆ ಮನಮ ಇಜ್ಜನದನ್ ಶೇಪನ್ ಇಜ್ಜನದನ್ ಶೇಪನ್ mana jannatim uyim mana shu hammasi biziki ana meni qaynsingim kelyapti keyin tez mana qaynsinglim mana men qaynsim bo'ladi ayjon mana yaxshi emas dugona bo'lib qoldik hamma qaynsinglarim yaxshi qaynopalarim qaynopam obisonlarim yaxshi men yaxshi joyga kelin bo'ldim xavotir olmanglar kasal bo'lmang zo'r joydaman qaynonam ko'rsatdim tushdim mana u obisonim uyi narida qaynonam uyi bor bo'pti xayr ayjon yaxshi qolinglar yaxshi o'tiringlar xavotir olmanglar men yaxshiman tuzuman yuribsizlarmi xayr bay bay jannatim onam ketdilar qaynonajonim mehribon qaynonam bor mehribon erim bor mehribon qaynotalam hammasi zo'r zo'r ha lalito dushman bo'lib kuybil xayr dushman mana ovsinim chiqayaptir kel Telefon bunday kakiri, anu edishne oli. Ay, trans tukulasin. Hayır.